Чехия Жумһурияти парламентының кеңеш палатасы карар мақұлап, Қытайның уйғырларға қарата ірге қырғынчылық ва инсаниятке қарши жинайы садыр қылып атқанлығын илан қылған. Бұның білән Чехия Қытайның уйғырларға тұтқан муамесіне ірге қырғынчылық деп тонуған 6-нче ғәріп парламенті яки дәулет аппаратларының бірі болды. Мәлім болышча, өткен пәйшәмбі күні авазға қойылған қарар лайиясы нөлге қарши 38 аваз білән мақұлланған. Qarar layihasida Xitoy Xalq Jumhuriyatida bo'libmi Tibet va Sharqi Turkiston rayonlarida kishilik huquq erkinligiga keng ko'lamli xilof qilish, irqiy qirg'inchilik, insoniyatga qarshi jinoyat va etnik kemirish yuz bermoqda, shundoqla madaniyat, diniy va siyosiy kimlik bostirilmoqda deyilgan. Qarar layihasida yana Chexiya hukumati 2022 yildagi Beijing qishloq olimpik musobaqasiga diplomatik boykot qilishga chaqiriq qilinib, Chexiya Jumhuriyat hukumati va boshqa siyosiy vakillarining Xitoy Xalq Jumhuriyatidagi olimpik musobaqalarga qatnashish takliflarini rad qilish talab qilingan. Hong Kong'da çıkıdığan Şarkı Kündelik Geyesi'nin haber kılıçça, Angeliya Parlamenti Hükümetinin Şarkı Türkistan'da mecburi emgek bilen şuğullanğan şirketlerge karatılgan cazani keçiktörgenlikini tənxit kılgan. Haberlerge karğanda, Angeliya Hükümeti bu yıl Mart'ta özlerinin Şarkı Türkistan'ki mecburi emgeki bilen münasit yokluğunu ispatlayalmaydıgan ve belgelik vaxt içide delil ispat körstelmegen şirketlerini cazalındıganlıkını vədi kılgan. Angeliya parlamenti 10-nji iyun hukumatning bu shirkatlarga jinoiy jazo yurgizishni kechiktirganligini tanqid qilgan. Angeliyaning savdo, energiya va sanoat strategiyasini nazorat qilish komiteti Angeliyaning moda, parchetish, axborot va texnika shirkatlarining Sharqi Turkistonga Xitoy kommunist hokimiyati tomonidan ishlashga majburlangan Uyg'ur musulmonlarining fojiyasi bilan bevosita yoki vositalik bog'lanishi mumkinligini o'tirib qo'ydi hamda hukumatdan hozirgacha o'zgarmagan shirkatlarni jarimani quyosh yoki qora tizimiga kirgizish orqali jazolashni talab qildi. Xitoy Angliyada o'tkazilgan 7 davlat ko'rohi boshliqlar yig'inining xulosa dokladida o'zining kishilik huquqi tutgan pozitsiyasi va nomobiq iqtisodiy faoliyatlarining tanqid qilinishiga norozilik bildirdi. Xitoyning Londondagi bosh elchixonasi bayonot e'lon qilib, boshliqlar yig'inida e'lon qilingan tanqidga javob berdi. Bayonotda xitob nomidagi Sharqi Turkistondagi kishilik huquq tafsandichiligi va majburiy emgakka chetishlik ayblashlarining pokitlik burmulg'anligi o'tirg'o qo'yilgan. Bayonotda mundoq deyilgan: Qarorni endi kichik guruhi belgilay olmaydi. Qoida asosida xalqaro iqtisodiy tuzumni oz sonliq millat topa emas, balki barliq davlatlar bilan kengashib ketish kerak. Yana bir tarafdan bu bayonot yana xitob nomida o'tirg'o qo'yilgan Xitoy virusining paydo bo'lish sababini qayta tekshirish chaqiriqiga norozilik bildirilgan. Amerika Prezidenti Joe Biden tunji qadam qatnashgan Shimoliy Atlantik ahdi tashkiloti boshliqlar yig'inida 30 kishilik ittifoq tunji qadam Xitoyga kuchli kuchir berdi. Shimoliy Atlantik ahdi tashkilotining yig'in xitobnomasida mundoq deyildi. Xitoy va uning yomon g'arizi qoidaga tayanmagan xalqaro tartibga sistemli raqobat elib keladi deyildi. Shioyatining bosh kotibi Jens Stoltenberg Xitoyning Baltiq dengizidagi Afrikaga bo'lgan harbiy kuchining kunsiri kuchayishi, yadro qurollari bo'lgan Shimoliy Atlantik ahdi tashkilotining cho'qim tayyorlik qiladiganligidan derak beradiganligini ta'kidlab bundoq dedi. Xitoy bizga yaqinlashdi. Biz ularni tor bo'shliqida ko'ramiz. Ularni Afrikada ko'ramiz. Ammo ularning xalqaroq ul aslihalarga ko'plab mablag' solganligini ko'ramiz. Biz cho'qim ittifoq sifatida javob qaytarishimiz kerak. Egilinishcha, Xitoyning Xubey o'lkasidagi bir tabiiy gaz liniyasida yuz bergan portlashda o'lganlarning soni 25 ga yetgan. Xitoy taratqularining xabar qilishicha, yakshanba kuni atiganda Xubey o'lkasida yuz bergan tabiiy gaz portlashda qaza qilganlarning soni 25 ga, yaralanganlarning soni 138 ga yetgan. Portlash rayoni atrofidagi 913 oila tarqoqlashtirilgan. Qutqizish xizmati va portlashning sababi tekshirish xizmati davomlashmoqda ekan.